Zararli chigirtkalar tarqalgan tog' va tog'oldi hududlari aholisi diqqatiga. Zararli chigirtkaga qarshi kurash choralarini kuchaytirish va samaradorligini oshirish maqsadida tezkor shtab tashkil etilganligini ma'lum qilamiz. Endi siz chigirtka bosqini bilan bog'liq barcha holatlar bo'yicha to'g'ridan-to'g'ri tezkor shtabga murojaat qilishingiz mumkin. Murojaat kelib tushgan daqiqadan boshlab eng qisqa muddatda maxsus guruh murojaat kelib tushgan hududga borib, zaruriy bo'lgan chora-tadbirlarni amalga oshiradi va sizni zararli chigirtkalardan talofatlarsiz xalos bo'lishingizga yordam beradi. Endilikda siz to'g'ridan-to'g'ri viloyat shtabiga telefon qilishingiz yoki hududingizga biriktirilgan otryad rahbarlariga murojaat qilishingiz mumkin. Viloyat shtabi 1288 qisqa raqam hamda kod 90 425 90 20, kod 90 874 44 47, kod 91 220 97 10 telefon raqamlari. Tumanlarga biriktirilgan otryad rahbarlari telefon raqamlari: G'uzor tumani kod 97 222 57 01, Dehqonobod tumani kod 93 901 31 61, kod 50 001 97 89, Qamashi tumani kod 97 618 53 57, kod 99 665 03 00, kod 99 623 69 19, Yakkabog' tumani kod 91 014 45 89, kod 99 332 90 56, Shahrisabz, Kitob, Chiroqchi, Ko'ktala tumanlari kod 93 430 06 82, kod 91 963 06 82, Nishon tumani kod 94 085 23 86, Qarshi, Koson, Kasbi, Mirishkor, Muborak tumanlari kod 77 083 15 55. Shu o'rinda tog' va tog'oldi aholisi, cho'ponlar, chorvadorlar, mahalla faollari, keng jamoatchilik va albatta jurnalist blogerlarni bu kabi tabiiy ofat sanalgan zararli chigirtkalarga qarshi kurashishda hamkorlikka chaqiramiz. Eslatma: chigirtkaga qarshi kurashda foydalaniladigan kimyoviy dorilar va xizmatlar mutlaqo bepul.